Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda sizlar bilan elektron pochta orqali xat yozish ko'nikmalarini o'rganamiz. Yodingizda bo'lsa, o'tgan darsimizda elektron pochta nima ekanligi va uni yaratish haqidagi asosiy qonun-qoidalarini o'rganib olgan edik. Bugungi amaliy darsimizda o'rganadigan asosiy tushunchalarimiz esa quyidagilar, ya'ni elektron pochta yaratish va elektron xat yozish. Bu modulda yakuniy loyihani ishlab chiqish uchun siz elektron pochta bilan ishlash ko'nikmalarini rivojlantirasiz va elektron pochta orqali yuboriladigan xatlarni yozishda do'stlaringiz bilan birga ishlaysiz. Endi esa darsimizning asosiy tushunchalari bilan tanishib oling. Nusxasi. Nusxa qismidagi elektron pochta manzillariga yuborilgan xat nusxasi. Nusxani olganlarning barchasi xatni ko'radi. Compose. Yangi elektron xat yozish buyrug'i. Subject maydoni. Elektron xatga muqaddima yoki sarlavha yoziladigan joy. Bu qabul qiluvchi kirish papkasida bir ko'rishdayoq xatning mazmunini bilib olishi uchun kerak. Qabul qiluvchi. Elektron xatni oluvchi shaxs. Etiket. Xushmuomalalik va yaxshi tarbiyani aks ettiruvchi qoidalar. Endi esa sizlar bilan Gmailda elektron pochta yaratish bosqichlarini o'rganib olamiz. Gmail bu Google tomonidan boshqariladigan elektron pochta. Gmail pochtasiga ega bo'lish YouTube, Google Drive kabi Googlening boshqa mahsulotlaridan foydalanishga ham imkon beradi. Shunday qilib, tanlagan brauzeringiz orqali gmail.com ga kiramiz va quyidagi amallarni ketma-ket ravishda bajarib boramiz. Demak, birinchi bosqichda Create an account tugmasini bosing. Yangi account yaratish uchun ro'yxatdagi so'ralgan ma'lumotlarni birma-bir to'ldirish kerak. Va nihoyat o'zingiz yaratgan elektron pochtangizga kirishingiz mumkin. Endi esa aziz o'quvchilar, ikkinchi amaliy mashg'ulotimizda elektron pochta orqali xat yozishni o'rganamiz va bu xat do'stlar va oila haqida bo'ladi. Dastlab elektron pochtangizga kirishingiz kerak. Yangi xat yozish uchun Compose tugmasini bosing. Gmail xizmatida yangi xat yozish uchun New Message oynasi chiqadi. Subject maydoniga elektron xatning sarlavhasi yoziladi. Qabul qiluvchi inson elektron xatning nima haqida ekanini bilish uchun sarlavhada aniq gap yozilgan bo'lishi kerak. Subject so'zi bor maydon ustiga bosing hamda oilam va do'stlarim degan matn kiriting. Subjectning quyi qismida joylashgan maydon xabaringiz yoziladigan joydir. Amaliy mashg'ulot uchun yozgan xatingiz asosida o'qituvchingizga xabar yozing. Oilangiz va do'stlaringiz haqida qiziq ma'lumotlarni o'qituvchingizga ham aytib bering. Elektron xatingizni tegishli salomlashuv so'zlari bilan boshlab, xayrlashuv so'zlari bilan yakunlang. Misol uchun: Hurmatli Odil Omonovich. Sizga oilam va do'stlarim haqida aytib bermoqchiman. Men onam va otam bilan birga yashayman. Mening katta opam bor. Ismi Rano.
Maktabdagi eng yaqin do'stimning ismi Sadiya va biz bir sinfda o'qiymiz. Mening Aziza, Kamron va Jalol kabi ko'plab do'stlarim bor. Hurmat bilan Yulduz. Aziz o'quvchilar, xatingiz qabul qiluvchi inson uchun mos va tushunarli bo'lishi lozim. Elektron xatlarni yozishda ham xat yozish madaniyati qoidalariga rioya qilishingiz zarur. Bu xat yozish etiketi deb ataladi va quyida ularning ayrimlari bilan tanishib chiqamiz. Xat odatdagi salomlashish so'zlari bilan boshlanishi, masalan, hurmatli, salom va xayrlashuv so'zlari bilan, masalan, rahmat yoki hurmat bilan so'zlari bilan tugashi lozim. Xatni yuborishdan oldin imloviy va grammatik xatolar yo'qligini tekshirish kerak. Xabar sarlavhasi xatning mazmuniga mos kelishi kerak. Oddiy o'qishga qulay shriftdan foydalanish lozim. Ko'plab ranglardan, bezakli shriftlardan foydalanib yoki to'liq so'zni katta harflarda yozish baland ovozda gapirishga o'xshab qoladi. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda sizlar bilan elektron pochta akkauntini yaratish va unda xat yozish ko'nikmalarini o'rgandik. Umid qilamizki, darsimiz siz uchun foydali bo'ldi va yuqorida aytib o'tilgan xat yozish etiketlariga amal qilib, o'rgangan bilimlaringizni mustahkamlab borishni unutmang. Omon bo'ling.